Assalomu alaykum hurmatli dehqonlar. Bugun Qashqadaryo viloyati Muborak tumanidamiz. 1 gektarlik issiqxonamizda bodring ekin ekilgan. Hozir sizlarga qisqagina ma'lumot berib o'tmoqchimiz. Bodringda aynan yanvar oyida, umuman qish oyida nimaga asosan e'tibor berishimiz kerak? Ayniqsa oziqlantirish va sug'orish sohasida biz bir narsaga alohida e'tibor berishimiz kerak. Issiqlik bugungi kunda juda katta bir muammo hisoblanadi. Issiqlik muammo bo'lgan paytda o'simlikning ildizi odatda juda ko'p sug'orsak, o'simlik ildizi nam havoda siqilishga uchraydi va natijada ildizda har xil kasalliklar yuzaga keladi. Xususan mana hozirgi issiqxonamizda qaraydigan bo'lsak, kapelni o'tkazilgan va bu kapelni orqali sug'orilyapti. Bu juda to'g'ri sug'orish hisoblanadi. Kapelni ham ildizdan 15-20 cm uzoqda joylashtirilgan va bu juda ham to'g'ri hisoblanadi. Ayrim issiqxonalarda kuzatamiz, tomchilatib sug'orish tizimi bilan bir qatorda ariqdan ham sug'oriladi. Bu juda noto'g'ri, sababi nam ob-havoda ariqdan sug'oriladigan bo'lsa, o'simlikning ildizida bir qator kasalliklar yuzaga keladi. Shuning uchun bu xatoni qilmaslikni tavsiya qilamiz. Va bu mazkur ekinimiz 7 oktyabr kuni ekilganligini hisobga olsak, bugun kungacha 2 marta va 3 marta hosil terim qilingan va bu holatda asosan deylik, hosil mana shu ko'rinishda bo'ladigan bo'lsa, bu hosilimizga 10-10-40 va tarkibida mikroelementi bor bo'lgan NPK oziqalardan berish tavsiya qilamiz. Nimaga kaliy ko'p bo'lishi kerak? Sababi o'simlik har kun terim davomida o'zini tanasidan juda ko'p miqdorda kaliy elementini olib tashlaydi va biz u azot va kaliy chiqib ketadi. Azot va kaliyning o'rnini to'ldirishimiz uchun biz tarkibida azot va kaliy yuqori bo'lgan, ham plus fosfor bo'lgan oziqalarni berishimiz tavsiya qilamiz. Va kaliy elementi biz bilamizki, hosilni yiriklashtirish, hosilni ko'paytirish va o'simlikni eng muhim bo'lgan mana shu sovuq kunlarda sovuq havodan himoya qilish uchun xizmat qilishligini hisobga olgan holatda kaliysi ko'p bo'lgan oziqani berishni tavsiya qilamiz. Bundan tashqari tomchilatib sug'orish tizimi orqali kaliy nitrat oziqasini berishni tavsiya qilamiz. Kaliy nitrat bu bodringimizni yiriklashtirishga xizmat qilsa va kaliy sulfat oziqasi o'sha bodringimizga yoki bo'lmasam pomidorimizga rang berish, uni tezroq unga ta'm berish va uni transportabilligini, ya'ni boshqa bir chet davlatga eksport qilganimizda uni eksport bobligini rivojlantirishga xizmat qiladi. Shu biz bergan maslahatlarga amal qilsangiz, xudo xolisa siz ekiningizda juda ko'p bir kamchiliklar, muammolar, zamburug'li kasalliklar kuzatilmaydi va siz yaxshi, barakali hosil olishingizni bir kafolati bo'ladi deb o'ylaymiz. E'tiboringiz uchun rahmat kattakon.